Namunca qo'ng'iroq qilaverasan. İşteman, işte. Nuqli, yoqlashgan kelyapti de. Tushungan, ish ko'p. Bo'shab albatta telefon qilaman. Voy voy. Xo'p, xo'p. Oradan ancha vaqt o'tdi. Telefon jim. Yigit sabri tugab, o'zi qo'ng'iroq qildi. Qalbga yaqin insoningiz telefon qilmoqda. Ko'tarasizmi? Balki sizni sog'ingandir. Qanjini, nega jimsan? Qo'ng'iroq ham qilmaysan. O'zingiz telefon qilma dedingiz-ku, ishli odam. Kuchin qilaver endi, Zahar. Ajab bo'pti. Qachondan beri aytganimni qiladigan bo'lib qolding? Sizni uchratgan kunimdan boshlab. Siz bilan har bir telefondan gaplashganimni yozib olaman. Telefon qilmaganingiz uchun shularni eshitib o'tirgandim-da. Bilib aytaman-da, sen aniq jinni deb. Ajab bo'pti. O'zingiz jinni. Mani jinni qilgan sen-ku, meni jinni qilgan jinni. Siz uchun atalgan, siz uchun yaralgan kanal. Bizdan